odam o'lgandan keyin payg'ambar aytganlar, hadislari bor, qabrda yotgan odam go'yoki suvda cho'kayotgan odamdek yordamga muhtoj bo'ladi degan hadislari bor. Tasavvur qiling, cho'kayotgan odam endi ichlarida cho'kib ko'rganlar bo'lsa kerak. O'sha xayoliga keltirib bo'ladi, qaysi darajada qiyin ekanligi. O'lgandan keyin qabrda odam shunaqa yordamga muhtoj etar ekan. Endi u o'li yemaydi, ichmaydi, kiymaydi, suhbatmaydi, ismaydi. Unga nima yordam? Unga savob kerak. Shuning uchun undan qolgan farzand yaxshi bo'lsa, tinmay savob jo'natadi. Undan qolgan farzand yomon bo'lsa, tinmay gunoh jo'natadi. Shuning uchun dadasini, onasini yaxshi ko'rgan farzand yomon ish qilmasin, jinoyat